Mana uzum dorilaridan keyin xomtay qilish ishlari ham boshlandi. Bu xomtay qilish ishlari qanday bo'ladi? Juda ham oson, qiyin emas. Mana ikkitali shoxlar olinadi. Keyin mana ikkitali shoxlardan keyin mana mevagacha bo'lgan barglar deyshadi ko'pchilik. Lekin men tavsiya qilganim bitta ikkita bargni olsak bo'ladi. Bitta ikkita bargni olib, mana mevagacha qo'yib chiroyli qilib qo'yilsa bo'ladi. Xo'p, mana bunaqa ikkitalik bo'lsa, mana bittasini ko'rasizlar. Mana nozirog'i, qiyshiqrog'i bo'lsa shuni olamiz. To'g'ri, chiroyli, sifatlisini olib qolamiz. Xo'p, shu qatorida yana shunday qilamizki, xo'p, mana ikkitalik bo'lib qoladi mevalari. Uzum ikkitalik bo'ladi. Shuni bittasini olib qo'yamiz. Iloji boricha tanadan chiqqani, yaqinrog'ini. Mana shuni qo'ysak bo'ladi. Bu yerdan qo'ysak bo'lmaydi, nimagaki? Bu yerga yotkizganimizda bet baquvvatroq bo'ladi. Shuning uchun uzum katta bo'lganda ham chiroyli, tokda ham zo'r turadi keyin. Yana e'tiborli qiladigan tarafi bor. Mana shu bargni olish kerak. Aniq olish kerak. Chunki mana shu barg mana boshida bo'ladi, shoxning boshida bu barg. Xo'p, shoxda eng kuchli kuch oladigan hisoblanadi. Shuning uchun mana shu esdan chiqmasligi kerak. Mana bunaqasini ikkitasini olgandan keyin mana bunaqa ikkita kichkina barglarni olish kerak. Ko'pchilik mevagacha deb aytishadi. Lekin buni men ikkinchisida qilaman har safar. Birinchisida o'sha birinchi, ikkinchi barglarni olib qo'yaman.